Keyingi avtomashinamiz yili nechi ekan? 2014 yil. Probeglar qancha bo'lgan? 170 bo'lgan, ha? Qancha deyapsizlar? 14000 deyapmiz. 14000 deyilib kelishtirib beriladi. Men bog'ni ham tushunib bizdan yoningga. Bog'ni kelib. Yaxshi. Barchalarga assalomu alaykum. Musofirda ko'radiganlarga. Hammasiga qabul. Hammasiga salom. Telefon raqami aytasiz. 455 455 37 37 48 48 nechi yil? 91-lik. 91-lik. Mana shu raqamga aloqa chiqasizlar, bemalol azizlar kelishtirib beringlar. Malibu keyingi avtomashinamiz. Mana balon qismlari. Mana shu ishga petnacha bo'ldi. Petna bor. Mana shu ishga petna bor ekan, kraskasi. Qolgan joy toza, hamma. Toza yurgan mashina. Ichki qismlarni ko'rsatamiz. Toza minilgan Malibu'lardan azizlar mana. Bemalol aloqaga chiqib, narxni bo'lar yana bilasizlar, kelishtirib beriladi. Mana ichki qismi. Gaz bor-a? Ha, 4-chi pakalini gaz. 4-chi pakalini gaz bor-a. O'sha arqani. Bu orqa qismdan ham ko'rsatamiz. Dördüncü paketini gaz var. Ama şöyle. Düşen mağara. Bartergen bu arada gazlı. Hemen al. Alaka geçik orası. Keyingi mashinamiz 2012-yil 143000 yurgan. Keyingi avtomashinamiz azizlar mana Epica yil nechi ekan? 2009. 2009 ha. Probeglar qancha bo'lgan? 200. 200 bo'lgan ha. Narxlar qancha deyapsizlar? 10 deyapti. 10 deyapsa. Barter bo'lmaymi? Barter yo'q ekan. Azizlar mana Epica narxini aytib o'tdi, probeglar hammasini. Telefon raqamini qo'yamiz, aloqaga chiqasizlar. Barter yo'q ekan. Mashinaga bor, ichki qismlarini ko'rsatamiz. Azizlar mana Epica mashinamizni ichki qismlari. Bu ham kojinli bo'lgan mana. Mana orqa qismlari. Yuklari bor. Mana balon holatlari. Epica mashinamiz. Azizlar, raqamlarga bemalol hozir olamiz, aloqaga chiqasizlar. Telefon raqami aytib olasiz. 88 951 91 21. Kelishtirib beringlar. Keyingi avtomashina 1500 deyilibdi, kelishtirib beringlar. Mana balon qismlari. Azizlar mana ichki qismi. Kojinli bo'lgan, lyuklari bor mana. Captiva'mizning ichki qismi.
Azizler bana Malibu kapti vala qatorda bizi. Kanalımızı yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Like tugmasini bosing, fikringizni kommentariyada kutamiz. Barcha mashinalar azizlar videolar chiqadi. Qo'llab quvvatlasizlar degan umiddamiz. Azizler mana Malibular qatorda bizi. Hozir narxlarini bilamiz. Azizler keyingi Malibu avtomashinamiz. 4 ta balonlar yangi. Mana balon qismlari. Lyuklar qo'yilgan. Hammasi 5 ta randa. Alloh farzand. Ya, fotodagi gugurtma 20 millionlik. Yarim. Mana motor qismlari. Mana eshik qismlari mana bu avtomashinamiz. Hammasi kojinni mana. Eshik qismi. Probeglar narxlarini so'raymiz azizlar. Lyuklar qo'yilgan, lyuklari bor. Azizlar, mana ikkita avtomashinamizning narxlari, probeglari hammasini ko'rib o'tamiz hozir. Lyuklar qo'yilgan, balonlar yangi. Mana shu qismi. Yil 15,000 deyishyapti. Lyuklari mana balonlar. 4 ta balon yangi, probeg 150,000 toza. Va ikkinchi avtomashinamiz. Ali bu. 4 ta balonlar yangi. Bu uchib qilingan tashqi ko'rinish. Diska stop faralar qo'yilgan. Faralar qo'yilgan. Keramika shunka bo'lgan aka. Shunka keramikalar bo'lgan hammasi. Tayyor. Yangi meta. 1 2 3 paytsa. Bo'l, bo'l. Mana ichki qismlari. Qancha bo'l? 16 16,000 deyiş yaptı. Malibu'muzun tamam, içki kısmı. Bor bor aka, yangi metan qo'yilgan 4-inchi paketlar. 4-inchi paketlar ne metan? 13-15. 13-15. Shunkalar qilingan, keramika bo'lgan. Lyuklari bor. Azizlar, mana Malibular qatorida biz narxlarni bildik, probeglar. Qaysi kana? Balonlar yangi, shunka qilingan, keramikasi bo'lgan, metani bor. Ikkinchi Malibumiz. Metan qo'yilgan. Yangi metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Achka metan. Metan qo'yilgan. Qarshi mashinasi.
Keras ke toza. Azizler, bana telefon rakamları 97'lik 670 77 71. Mayıs rakamları alaka çıkasılar ve bana kilitleri belli. İki temeli bahçe makinası. Bir tane bor. Azizler, bana keyingi hafta makinamız. Malibu qatorda bize. Hoz azizler. Nafa yillar bilan. Yil nechi gandagi? 12 14. 12 14 da. Nafani qancha debsizlar? 15 yarim dedi. 15 yarim deylo. Ha. Probeglar qancha bo'lgan? 136. 136 bo'lgan. Bir tane bor. Bir tane bor? O'sha. Bir tane bor. Kraska toza. Kraska toza. Yuklari bor mana, tepa qismida. Mana balon qismlari. Malibu avtomashinamiz narxini aytib o'tishdi. Ichki qismlarni ko'rsatamiz. Azizlar, rost. O'sha olma ekan 8 million. Mana ichki qismlar. Kojinli bo'lgan lyuklari bor. İçki kısımlar mı? 20 bile tolesi var. 100 bile maaşın artmış. 20 bile tolesi var. 80 bile harcı. 10 bile onu git. 90'lık? 729. 729? 20. 20 önlü. Barter amel adam mı? Kilişir bir adam. Kilişir bir adam. Kilişir. Azizler, mana shu raqamlarga aloqa chiqasizlar bemalol narxlarni yana kelishtirib beringlar. Mana balon holatlari.